Nodirbekdan kelgan savol. Assalomu alaykum qori domla. Savolim balki noo'rindir. Amir Temur haqida nima deya olasiz? U kishini dinga xizmatlari qay darajada singan? Bir do'stim uni maqtama, iymoningga putur yetib qoladi deyapti. Bu qanchalar haqiqatga yaqin? Savol uchun oldindan rahmat. Xo'p, Amir Temur tarixda Temur Lang nomi bilan mashhur bo'lgan zot. O kişini Müslüman ümmetini içi de cüde katta sarkardalardan, katta kumandallardan tarih kitapları da zikir kılınadı. Miladi 1336 bilen 1405 yıl aralıkıda yaşap ötken zatı kısaplanadı. Özü Timuriler saltanatıya asas soğan zatlardan, Muğullar istilasıya zarba bergen zotlardan hisoblanadi. Ba'zilar u kishini mo'g'ullardan deydi, lekin bu o'zbek qornidan hisoblanadigan Turon xalqini turklarning asli bo'g'ini bizmiz deb o'zini Temur tuzuklarida ham zikr qiladi. Boyazid Yildirim bilan bo'lgan o'rtasidagi mujodalasi qandaydir fitna aralashida orada bo'lgan, bazı tarixchilar hozir yozyapti, oradagi xatlarni bir-birlariga haqoratomiz ishlatib yuborishganligi to'g'risida gaplar bor. Usmoniy xilofatiga hali shakllanmagan, ma'lum bir o'rinlarda harakat qilib turgan paytida Boyazid Yildirim bilan bu kishi o'rtasida og'ir katta jang bo'lgan, o'sha Anadoluda bo'lgan. Boyazid Yildirimni bu kishi mag'lub qilib asir olgan zotlardan. Xo'p, Konstantiniyani fathi uchun harakat qilgan zotlardan. Abbosiy xilofati yiqilgandan keyin islom ummati shu amirlar, qo'mondonlar qo'lida har kim o'zicha harakat qilib yurgan paytdagi davrdagi zotlardan, lekin o'zi qori, murattab qori bo'lgan. Amir Temur murattab qori bo'lgan. Samarqandni sayqali ro'yi zaminas qilgan. Butun dunyoning sayqali qilib qo'ygan. Qayerga borib jang qiladi, yutadi, o'sha joyning eng yaxshi mutaxassislarini olib kelib Samarqandga joylagan. Hatto Imom Jazariy Ashar qiroatni imomlaridan tajvid borasida Jazariy tajvidini muassisi, musannifi bo'lgan zotni o'sha Anadoluda olib olib kelganlar. Olib kelib Samarqandda joy qilib berib, shu Samarqand ulamolariga tajvidni o'rgatish, Qur'on qiroatini o'rgatish bo'yicha juda katta sharoitlarni qilib berganlar. O'zlari Taftazoniyga murid bo'lganlar. Taftazoniy shayxlaridan biri hisoblanadilar. Shuning uchun Jazariyni matnlarida shunaqa gap bor. Jazariy, Imom Jazariy matnda aytadilarki, a qilib o'qiladigan harflarni, masalan, Robbil alaminni Robbil alamin qilib o'qish to'g'ri emas degan shunga ishora qilgan matnlari bor. Shuni arablar ko'p tushunmaydi. Nimaga Robbil alamin qilib o'qish joiz emas deydi? Axir arablarda Robbil alamin qilib o'qilmaydi-yu, Robbil alamin deb o'qiladi-yu deyishadi. Nimaga bunaqa degan desa, u bizni diyorlarda yashagan u kishi. Samarqanddagi o'zbeklarga aytganlar, bizda Baqariy qiroat. Ani o qilib o'qiymiz. O'sha o qilib o'qishlik to'g'ri emasligini Imom Jazariy aytganlar. O'sha bizda bo'lganlar, bizda Samarqandda juda katta sharaf bilan, hurmat bilan yashaganlar, shuni Amir Temur yashattirganlar. Juda ham islomga e'tiborlari zo'r bo'lgan, musulmonchilikka e'tiborlari zo'r bo'lgan, ahli ilmlardan juda ko'p e'zozlaganlar bu zotni islom dini shariatida harakat qilganlarini ko'pchilik yaxshi biladi. Urush mobaynida xuddi bugungi o'xshagan musulmonlar tafriqa qo'lib bulim olib yurgan paytida ular o'zlari harakat qilishgan, o'zlarining katta saltanatlarini qurishlikni. Demak, Temuriylar saltanati o'sha asosda qurilgan. Amir Temur bizni ajdodlarimizdan hisoblanadi.
tarixiy jarayonlarda xatosi bo'lganmi desa, payg'ambar bo'lmagan albatta, xatosi bo'lgan, xatolarini tarix tashjil qilib, sijil qilib yozgan. U muammo hammada, hammada xato bor, lekin islomga, musulmonlarga, ulamolarga hurmati tarixda ma'lum. Bu haqida alohida balki tarixiy suhbatlarimizda gaplasharmiz.